BI gruppi Group. Qozog'istondan O'zbekiston bozoriga olib kirganmiz. O'sha yerda tanishib, O'zbekiston bozorida bir qo'shma korxona quraylik deb kelishilgan. Nomini Energy deb qo'yganmiz. O'zi Energy so'zini ham o'zi Nazarov, Rakimbayev Group deb birgalashib qilganmiz va bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, kuchli taraflarni birlashtirib, Energy tomonidan juda ko'p chiroyli loyihalar qurdik va 5 yil ishladik. 2000 o'sha o'tgan yil 25-yilgacha ishladik. 25-yilga kelganda sabablar bor, bir nechta sabablar, hammasini ayta olmayman. Bir nechta sabablar bo'ldi. Oxirida aytdim-ku, hali janjal bo'lmasin. Tinchgina, chiroyli ajrashib ola qolaylikda, sizlar o'zingizlarning yo'linglar bilan keta qolinglar, biz o'zimiz yo'limiz bilan ketamiz. Sizlar alohida bo'linglar, endi bo'ldi. Bunaqa janjal bo'lsa baraka qochadi, mijozlar ertaga zarar ko'rmasin.